Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilar va bizni obunachilarimiz. Xudo xohlasa, 6 ga 3 do'konimiz необычный fasonda bo'ldi. Ha, bu tomonda 5 ga 3, bu yoqda ham 5 ga 3, bu yoqda 5 ga 6. Shu haqida ma'lumot berib o'tamiz. Ichkari holatlari MD faner devorlari, утепления lari juda baquvvat, sifatini oshirib bergan. Tepasi Dekor Plus, laminat pol, antrazit, akva, to'rtlik shisha. Nasib bo'lsa, maniki to'rt qatorli gabrazizda полка lari bilan qilib berdik. Xudo xohlasa, ikkita форточка si bor harorat almashtirib olish uchun. Mana shunaqa do'konlardan kerak bo'ladigan yurtdoshlarimizga ekran pastga nomerimizni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. 3 oydan 3 yilgacha krediti ham bor. 12 viloyatga доставка larimiz mutlaqo bepul. Ekran pastki nomerimizga bemalol aloqaga chiqaverasizlar.